Men senlarga nima degandim, kaltakxo'rlar? Odam keldilar. O'zi bitta bitta chiqib tashladi. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Ye, cho'milmay o'l, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring, tez tez yerlar chopib qil. Qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l, tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ketaman. Давай, shunaqa qilamiz. Ona, ishlar qilib bo'ling, hamma yo'g'imiz chang bo'lishimga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bola. Yo, siz ovora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha. Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir bular? Nima bo'lib tugadi? E, qo'lim chakki bo'ldi. Qanday aytavermagin, bar bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga nasihat beramiz. Yanga Shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib keldi. Yo'q dedilarmi? Hammang uxlab bet bo'ldi. E, man yotishim kim yotdi? Yaxshi yotib turinglar. Isib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa unaymizmi? Ona, man buni aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq! Yoshlik sani o'ylamagan kim.